Gollywood doim shov-shuvlarga sabab bo'ladi, lekin bu gal har doimgidan ancha boshqacha. Bugun Gollywoodning qorong'i tomonlarini ko'rib chiqamiz. Mavzuning bosh qahramoni esa rapper, milliarder, biznesmen, prodyuser. Ha, bularning hammasi bitta odamda mujassam. Aytgancha, uning jinoyatlari ham shu ta'riflardagi ko'p. Jinsiy zo'ravonlik, qotillik, zo'rlash partiyalari, giyohvand moddalar iste'moli, odam savdosi, otishmalar. Bugun haqiqiy Gollywoodning real filmiga sayohat qilamiz. Ha, PDD haqida bizgacha ko'pchilik video tayyorladi, lekin bugun men sizlarga hammasini podrobni tushuntirib beraman. PDD asl ismi Sean John Combs, 1969-yilda Nyu-Yorkning Garlem shahrida tug'ilgan. Bu ma'lumot bizga nima uchun kerak deb o'ylashingiz mumkin. Men uni 90-yillarda o'sha mashhurlikka erishganini ko'rib, qachon tug'ilgan ekan degan xayol birinchi miyamga kelgandi, balki sizga ham qiziq deb o'yladim. Didining otasi AQSh harbiy havo kuchlarida xizmat qilgan, shu bilan birga Nyu-York narkotik sotuvchisi Frank Lux bilan hamkor bo'lib, aynan mana shu hamkorlik uning otib o'ldirilishiga sabab bo'ldi. Prodyuserning otasi 33 yoshda noto'g'ri narkotik kelishuvi deb halok bo'ldi. Sean 1987-yilda Katolik akademiyasini tamomlagan va biznes sohasiga o'qishga topshirib, 2 yil o'qib tashab ketgan. Reperni taniganlar juda jahldor ekanligini aytishgan va Sean tanishgan qizlar esa u odamlarni boshqarishni xohlashini va miyasi kelgan narsani qilishni va hamma narsada birinchi bo'lishni xohlashini aytishgan. Didining shonli tarixi 1993-yilda o'z kompaniyasini ochishdan boshlandi. U Bad Boy Records label edi. Uning birinchi omadli yurishi BIG bo'ldi. BIG ning birinchi albomi katta muvaffaqiyatga erishdi va bu Didi uchun ham muhim qadam bo'ldi. U musiqiy yulduzlarni nazorat qilishni yoqtirardi va ba'zi hodisalar unga nisbatan jiddiy da'volar keltirib chiqardi. 1990-yillar oxirida Didi va Tupac Shakur orasida raqobat kuchayib ketdi. Bu nafaqat musiqiy dushmanlik, balki haqiqiy hayotda ham ziddiyatga olib keldi. Tupac o'ldirilgandan keyin esa bu mojaroga ko'p odamlar e'tibor qaratdi. Shu bilan birga BIG ham 1997-yilda otib o'ldirildi. Ularning o'limi hali ham sirli va ko'p nazariyalar bor. Hozirgi kungacha esa bu ishdan ko'proq Didi'ning qo'li borligi aytiladi. Didi BIG vafotidan keyin tezda uning o'limidan keyingi albomini chiqarishga kirishgan. Ko'plar bu fojia ustida boylik orttirish sifatida qabul qilishgan, ammo bu faqat boshlanishi edi. Uning nomi boshqa ko'plab mojaro va janjallar bilan bog'liq bo'lgan. Didi BIG o'lgandan keyin uning Life After Death albomini chiqardi. Bu hali e'lon qilinmagan qo'shiqlar edi. Bu narsa esa u o'lgandan keyin Sean soqqani bosdi, bu albomdan degan narsani keltirib chiqardi. 1999-yilda Didi va Jennifer Lopezning munosabatlari omma e'tiboriga tushdi. Ular o'sha paytda shou biznesining eng ko'zga ko'ringan juftliklaridan edi. Va bir kun kelib, ularning munosabatlari fojiali yakun topdi. Ular bir kechada klubdagi otishma sababli politsiyadan qochib hibsga olinganlar. Bu mojaro Lopezning obro'siga jiddiy zarba berdi. Didi bu otishmada ishtirok etgan rad etsa-da, sud va jamoatchilik bunga ishonmadi. Bu voqea uning va Jennifer Lopezning munosabatlarini keskin sovutdi, ammo bu voqealardan keyin ham Didi doimiy ravishda turli xil mojarolar va janjallar markazida bo'lib kelgan. 1998-yilda PDD'ning qo'shiqlari ko'plab chartlarda yuqori o'rinlarni egallashni boshladi va endi u o'z biznesini ochdi. Bu kiyim-kechak biznesi edi. Bu borada ham u ancha mashhurlikka erishdi. 2004-yilda Amerika moda dizaynerlari kengashi tomonidan yilning eng yaxshi erkaklar kiyimi dizaynerlari nominatsiyasini qo'lga kiritdi. Bundan oldin 2000-yilda nomzod bo'lgan. Sean 2013-yilga kelib Revolt telekanaliga ham asos soldi. U shubhasiz eng boy san'atkorlardan biri hisoblangan. PDD haqida hozirda gapirilayotgan voqealar 2023-yilning noyabr oylarida boshlandi. Unda Didi'ning sobiq sevgilisi Casey Didi'ni ayblab, ular uchrashgan vaqt davomida uni turli xil zo'ravonliklarga duchor qilganini, taqiqlangan moddalar iste'mol qilishgani va uning mashhur partiyalarda qatnashishga majbur qilganini va uni har tomonlama haqorat qilganini aytdi. Biroq ayblovdan bir kun o'tgach tomonlar bu janjalni tinch yo'l bilan hal qilishdi. G'alati albatta, bunday jiddiy ayblovlar bir kun ichida tinch yo'l bilan hal qilinganmi? Eng qizig'i shundaki, Didi sobiq sevgilisini qanchalar qo'rqitganki, u bu yo'lda bir kun ham harakat qila olmadi. Shunday qilib Kessi ayblov bilan birinchi qadamni qo'ydi. U tez orada bu bayonotni olib qo'yganiga qaramay, uning jasorati o'zini Combs qurboni deb atagan boshqa odamlarni ham ilhomlantirdi. Ko'p odamlar ayblovlar bilan sudga murojaat qila boshladilar. U yerda ayollar ham, erkaklar ham bor edi. Noqonuniy xatti-harakatlar sodir etilgan paytda ularning ba'zilari voyaga yetmaganlar edi. Bundan 4-5 oy muqaddam Kessining Didi tomonidan vahshiylarcha kaltaklangan videosi tarqaldi. Bu hodisa 2016-yilda bo'lgan. Unda Kessi hujjatlarini olib Didi dushmanligida bildirmay chiqib ketayotgan bo'ladi. Ammo buni qahramonimiz bo'lib qolib, qizning orqasidan chiqib boradi-da, kaltaklab sochlaridan ushlab sudraydi. Keyinchalik hujjatlarni olib qo'yadi. Qiz esa endi hech qayerga keta olmaydi. Bu kameradagi yozuvlar tarqalib ketmasligi uchun Didi mehmonxonaga 500 ming dollar to'lagan. Bu holat butun dunyoni shokka soldi. Ayol kishini bunchalar kaltaklash mumkin emas deyishdi. Didi esa mening xatti-harakatlarim kechirilmas ekanligini tushunaman. Men psixologlardan yordam so'radim va haqiqatdan ham yaxshilanishni xohlayman deb odamlardan uzr so'radi. Lekin reperning bu
samimiy uzrini odamlar qabul qilishmadi. U Casey Ventura bilan 2012-yildan 2018-yilgacha uchrashgan. Qiz ilgari sobiq sevgilisi uni kaltaklab, har bir qadamni nazorat qila boshlaganini ta'kidlagan edi, lekin bir necha yillik munosabatlardan so'ng uni tez-tez spirtli ichimliklar va psixotrop moddalarni iste'mol qilishga, shuningdek, Didining o'zi qabul qilgan noqonuniy dorilar uchun retseptlar sotib olishga majbur qilgan. 2012-yilda Casey omma oldida Didi bilan munosabatlari haqida e'lon qilganidan oldinroq Didining rasmiy Kim Porter ismli rafiqasi bo'lgan. U bilan ham xuddi shunday munosabatda bo'lgan, ya'ni zo'rlash, majburlab noqonuniy dorilarni ichirish va har xil yig'ilishlarga qatnashish. Shuning uchun ham uning xotini ajrashishga jon deb rozi bo'lgan. Kim Porterdan ajrash sababini so'rashganda, Didining boshqa ayollar bilan munosabati uchun mas deb javob bergan. O'sha paytda Sean Combs Sarah Chapman ismli ayoldan farzandi ham bo'lgan. Kim Porter 2018-yilda pnevmoniyadan halok bo'ldi, lekin bu o'limda ham Combsning qo'li borligi aytilgan. Bu haqida sal keyinroq aytaman. Hozir Porter qoldirgan kitob haqida gapirsam. Rapper kechirim so'raganidan keyin 2018-yilda pnevmoniyadan vafot etgan Kim Porterning xotiralari tez orada chop etilishi va bomba portlashi haqida mishmishlar tarqaldi. Aytilishicha, PDD'ning norasmiy rafiqasi ko'p yillar davomida eriga nisbatan murosani saqlab kelgan. Uni flash diskda yozuvchilarga berib, ular orqali kitobda tasvirlab bergan. Bu kitobning nomi Kim Porterning aytilmagan so'zlari, boshqa tomondan adolat uchun sayohat kitobi. Bu kitob nashr etilgach, bir haftadan keyin sotuvga chiqarildi va Amazonda bir kun ichida eng ko'p sotib olingan yangilik bo'ldi va tez orada bu kitob nashrdan olib tashlangan. Bunga sabab modelning bolalari bu kitob soxta ekanligini va nashriyotni sudga berishni aytishgan. Keling, kitobda keltirilgan gaplar haqida sizga aytib beraman. Kitobda aytilishicha, PDD'ning uyida erkak va ayol reperlar va musiqachilar ishtirokida guruh bo'lib jinsiy aloqalar qilishgan va bu ziyofatda hamma ishtirok etishni xohlagan. Biz nafaqat uchalamiz bilan jinsiy aloqada bo'ldik, balki sheriklarni ham almashtirdik. Bizning jinsiy holatimiz juda yomon edi, deb yozgan. Parchalardan birida PDD'ning sobiq xotinini birinchi marta urgani tasvirlangan. Xususan Kim Porter va Casey Venturaga qilingan zo'ravonliklar haqida va yana eng dahshatlisi Kim Porterning kitobida uning turmush o'rtog'i boshqalar bilan jinsiy aloqada bo'lgan videolarni topib nusxa ko'chirgani haqida hikoya qiladi va ulardan birida Didi buni erkak bilan qiladi deb aytilgan. Porterning kitobiga ko'ra, reper uni bir necha bor kaltaklagan va bir kuni uyiga qurol bilan bostirib kirib, o'ldirish bilan tahdid qilgan. U buni hech kim gumon qilmasligi uchun ovqatga biror narsa qo'shish orqali qilishi mumkinligini aytgan va u pnevmoniyadan vafot etdi. Eng g'alati narsa shundaki, Kim Porter Didini tark etgandan keyin munosabat o'rnatmoqchi bo'lgan barcha erkaklar sirli ravishda vafot etishdi va hammasi pnevmoniyadan. Bu shunchaki tasodiflikmi? Chunboq. Endi o'ylashingiz mumkin, hamma narsa flash diskda, Kim Porterning qo'lida bor ekan, nima uchun ular militsiyaga murojaat qilishmadi? Bu narsa kesin shikoyatda yozilgan edi. New York va Los Angeles politsiyasi bu narsalardan xabardor bo'lgan va ular Didi tarafida turishgan. Aynan shuning uchun ular hech kimga shikoyat qilisha olmagan. Menimcha, Didi qanchalar qudratli shaxs bo'lgani haqida yetarlicha ma'lumotga ega bo'ldingiz. NDPDD'ning ustidan shikoyatlar ko'paygandan keyin 2024-yilning mart oyida uning uyiga maxsus tergov uyushtirildi. Los Angelesdagi saroyi va Miami'dagi uyida topilgan narsalar hammani hayratga soldi. Uning uyida mingdan ortiq bolalar moyi, o'qator qurollar, ya'ni R15 quroldan 3 dona o'qtonlari bilan birga. Didi odamlarni qo'rqitish uchun ham bu quroldan foydalangan. Bundan tashqari hali sirligicha qolgan narsalar, taxmin qilinishicha, u yerda fleshkalar ham bo'lgan. Bu fleshkalarda har bir oq partiyasida ishtirok etgan mashhur san'atkorlarning videolari bor. U bundan yulduzlarni ovozini o'chirish uchun foydalangan bo'lishi mumkin. Bugungi kunga qadar Sean John Combsning 1991-yildan 2024-yilgacha bo'lgan 120dan ortiq zo'ravonliklari ma'lum qilingan. Ular ichida erkaklar ham, ayollar ham va hatto 25 nafar voyaga yetmagan bolalar ham bor. Men sizlarga u tashkil etgan oq partiyalar haqida to'liq gapirib bersam. Oq partiya birinchi marta 1998-yilda Didi 54 million dollar to'plashga muvaffaq bo'lganida sodir bo'lgan. O'zining Combs Enterprise kompaniyasi xodimlari ishtirokida prodyuser S. Hemtes mulkida yopiq partiyalar tashkil etishga qaror qildi. Ularning boshqa partiyalardan asosiy farqi kiyim kodining mavjudligi edi. Sean oq italyan mebellarini sotib olib, mehmonlardan ziyofatga oq libosda kelishini so'radi. Shunday qilib Combs endi qora tanli odamlar oq irq bilan tenglashganini isbotlamoqchi edi. U o'zini Gollivudni boshqarishga qodir bo'lgan buyuk Gatsby deb bildi. Qoidaga ko'ra, barcha yomon narsalar kechki 12dan keyin sodir bo'ladi. Qasrga yirik shou biznes dunyosiga tezda kirishga intilayotgan yosh qizlar va yigitlar taklif etilgan. Yoshlar giyohvand moddalar va spirtli ichimliklarni iste'mol qilishga, shuningdek bir necha kun davom etishi mumkin bo'lgan orgiyalarda ishtirok etishga majbur bo'lishdi. Ha, aytgancha uning uyida 15 metrlik kravat ham topilgandi. Partiya tugagandan so'ng ishtirokchilarga suvsizlanishga qarshi kurashish uchun vitamin tomchilari berildi. Shuningdek, partiyalarga butun dunyo bo'ylab taniqli shaxslar taklif qilindi. Ular yopiq tadbirda
sodir bo'lgan barcha narsalarda bevosita ishtirok etishdi. Shu bilan birga ko'pchilik PDD har bir xonada sodir bo'layotgan voqealarni yashirin kamera yozib olgan va buni unga va uning faoliyatiga qarshi gapirishga jur'at etgan har bir kishi uchun qo'llash mumkin edi. Reperning bu oq partiyasida ko'plab yulduzlar qatnashgan. Leonardo DiCaprio, Jay-Z, Beyoncé, Ashton Kutcher, Paris Hilton, Howard Stern, Russell Brand, Mariah Carey, Jennifer Lopez, Russell Simmons, Usher, Megan Fox, Kim, Kourtney va Khloe Kardashian, Sarah Jessica Parker, Shahzoda Gary, Cameron Diaz, Matthew Broderick, Vera Wang, Chris Brown va boshqalar. Ba'zi manbalarda Donald Trump ham qatnashgan deyilgan, lekin bilmadim, balki bu ham saylovoldi kurash bo'lishi mumkin. Shon ko'plab mashhurlarning o'limida shaxsan aybdorligi taxmin qilinmoqda, bulardan qo'shiqchi Aliya. U 402B samolyotining halokatida bortdagi ortiqcha yuk tufayli halok bo'ldi. Qiz suratga olishni muddatdan oldin tugatdi va unga boshqa ekipaj a'zolari bilan birga boshqa samolyotda uchish taklif qilindi. Mishmishlarga ko'ra, Aliya taqdim etilgan samolyotda uchishdan qat'iyan bosh tortgan, ammo u spirtli ichimliklar va giyohvand moddalarni iste'mol qilishga majbur bo'lgan. Shundan keyin u o'zini bilar-bilmas holatda bortga yuborilgan. Shuningdek, o'sha kungi uchuvchida samolyotni boshqarish uchun ruxsat yo'qligi qayd etilgan. Aliya ilgari Jay-Z bilan uchrashgan va mavjud nazariyalarga ko'ra, bu qiz o'rnini Shonning do'sti Beyoncéga berish uchun bu o'lim ularga kerak bo'lgan. Liza Lopez suratga olish paytida avtohalokatga uchraganidan keyin vafot etdi. Qizning hayotining so'nggi soniyalari kameraga tushdi. Ta'kidlanishicha, Beyoncé qo'shiqchining o'limini raqibini yo'q qilish uchun uyushtirgan. Michael Jacksonning o'limi PDD tomonidan odamlarning e'tiborini Jacksonning'dan olish uchun zarur edi. Xabarlarga ko'ra, reperni erkaklar, ayniqsa voyaga yetmaganlar qiziqtirgan. U o'zining pedofil tendensiyalarini Michaelni ayblashga qaror qildi va u gapirmasligi uchun uni o'ldirishni buyurdi. Jackson kuchli moddalar dozasini oshirish oqibatida vafot etdi. Bundan oldin Jackson telefonda g'alati gaplarni gapirdi. Ular meni olib ketmoqchi. Ular dahshatli odamlar. Mishmishlarga ko'ra, 9 yoshda shuhrat qozongan Aaron Carter o'limidan oldin PDD'ning hayoti tafsilotlari haqida gapirishni xohlagan, chunki o'sha paytda u prodyuserning oq partiyalarida tez-tez mehmon bo'lgan va jinsiy zo'ravonlikka uchragan. Lekin musiqachining qurbonlaridan biriga aylandi. Aktyor giyohvand moddalar ostida o'z hammomida vafot etdi. Tupak Shakurning o'limiga prodyuserning aloqasi internetda Combs reperni o'ldirishiga rozi bo'lgan kishiga $1 million to'lashga tayyor bo'lgan hujjatlar paydo bo'lganidan keyin aniqlandi. Jinoyat uchun sudlangan odam ham bu haqda gapirdi. Tupak muntazam ravishda Shonni fosh qilishga va uning sodir etgan jinoyatlarda aybdorligini isbotlashga harakat qildi va Las Vegasda o'tayotgan mashinasida otib o'ldirildi. Bilganingizdek, kim ularga qarshi chiqsa, yo'liga to'siq bo'lsagina o'ldirilgan. Internet olamida portlashga sabab bo'lgan narsa bu albatta Shonning Justin Bieber bilan aloqasi. Reper Justin Bieber bilan 2009-yilda qo'shiqchi atigi 15 yoshda bo'lganida tanishgan va tez orada yosh yigitga o'zining Billboard rekord yorlig'i a'zosi bo'lishni taklif qilgan. Xuddi shu yoshda Bieber muntazam ravishda PDD partiyalarga tashrif buyurgan. Ular davomida u mast holda videoda paydo bo'lgan. Shuningdek, prodyuser bilan 48 soat vaqt o'tkazgan. Ularning ikkalasi bu 2 kun davomida nima qilgani noma'lum, ammo Shon bu o'smir bola orzu qilgan hamma narsa deb ta'kidlagan. Keyin internetda reper Justinni undan uzoqlashgani va u bilan avvalgidek vaqt o'tkazmagani uchun jazolagani aks etgan video paydo bo'ldi. Buning uchun Bieber sarosimaga tushib qo'rqib ketgan. Justin Bieberning Yummy qo'shig'iga klip PDD'ning oq partiyasi va o'sha paytdagi yigit bilan nima sodir bo'lganligini aks etgan degan taxmin ham bor. Justin Bieber karyerasining boshlarida Combs qurboni bo'lgan deb ishonilardi. Xonandaning hozirgi rafiqasi Hailey Bieberni giyohvandlikdan xalos bo'lishga yordam berdi. Ayni paytda Justin o'zini minimal darajada omma oldida ko'rsatishga va oilaviy hayotga ko'proq e'tibor berishga harakat qilmoqda. Yana ko'plab mashhurlar PDD'ning uning do'stlaridan qo'rqib, sahnada ular mukofotni ololmagani uchun qo'rqib Beyoncé'ni maqtashgan. Bu haqda batafsil Telegram'da ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Nazariga ko'ra, Shon Combs, Beyoncé va Jay-Z kuchli Illuminati ordenida va hatto o'zlarining raqamli belgilariga ega. Gap shundaki, ularning uchalasi ham turli oylarning 4-chi kunida tug'ilgan va qurbon bo'lganlarning 3-tasi turli oylarning 25-chi kunida vafot etishgan. Mani eng e'tiborim tortgan narsa bu Kanye West, Eminem va 50 Cent'ning PDD'ning jinoyatlari haqida qo'shiqlar orqali ishora qilgani bo'ldi. Kanye West PDD'ning oq partiyalarida sodir bo'layotgan voqealarga bir necha bor ishora qilib, 2024-yilda Saroy Tintuvida topilgan 15 metrli oq to'shakni Famous qo'shig'i uchun klipda tasvirlagan. Eminem muxlislarni PDD'ning xavfliligi haqida ogohlantirdi. O'z treklarida reper jinsiy zo'ravonlik haqida aniq gapiradi va so'z o'yini kimni ayblayotganini aniq ko'rsatib beradi. 50 Cent o'z intervyularida Combsning noqonuniy xatti-harakatlariga uzoq vaqtdan beri ishora qilib kelgan va hozirda Netflix bilan hamkorlikda
prodüser haqida hujjatli film suratga olmoqda. Nima ham derdik? Bu haqda film chiqishini kutib qolamiz. Bizni Instagram va Telegramda kuzatib boring. PDD haqida har kun yangilik chiqyapti va biz buni ijtimoiy tarmoqlarda qo'yib boramiz. Agar sizga jinoyat haqida videolar qiziqtirsa, kanalga obuna bo'ling. Hozircha xayr. Mr. M, he's got that flow. Rocking the stage with every show. He's got the moves, he's got the groove.